Yaxshimisan, xotin? Voy. Otdayman. Yo, tuzukmisan deyman-da. Ha. Kuni kuni mazam yo'q deyatuding-ku. Voy. Shunga ishondingizmi? Ha, bu yolg'on-ku. Agarchi biron zo'r narsa olmoqchi bo'lsam, siz ishdan kelishingizni shundoq mo'ljallab turaman-da, boshim qattiq boylab yotib olaman. Siz bo'lsangiz-chi, menga rahmingiz kelganda ularni jaraq jaraq olib chiqib beraverasiz. Ha. Ha. Ha, tabibga borib, tabibdan har bittasi 100 ming turadigan haligi damlamasdan olib kelganding-ku. Menga ham ichirganding. Voy, qanaqa tabib? Voy tavba, hech qanaqa tabib pabib yo'q. Haligi dugonam bor-ku, Mastura dugonam. O'shanikiga haligi Turkiyadan mollar kelgan ekan, o'shani ko'rgani borgandim. Tabib bu bir bahona, dadasi. Hech qanaqa tabib pabib yo'q. Voy tavba. Ha, damlamalaring-chi? Qaysi? Menga olib kelib ichirgan damlamalaring. Damlama? Shu ham damlama bo'ptimi? O damlama emas. Anu mahallamiz o yo'lni boshidagi kinnachi Rahima xola bor-u, o'shandan u bu narsani aralashtirib menga bir dunyo qilib berganda. 1000 so'mgacha bir qopini bersa bo'ladimi?